Kim o'zini nima o'qitib olgan? Ay, odami ku. Qanaqa odam? Cho'chitib qo'yishga odam, talpa qilib olgan. Talpa qilib, cho'chitib qo'yishgan edi, misol. Sizlar ham qo'yasizlar? Bizlar qo'yamiz. Nimadan boshladi bu raspovkada? U borgan joyinga boraverdi-da. Kimni yig'lab o'shitdi, nima qildin? Nima, ko'pchilik odamni yig'oradi, 100 tagacha. Tanish odamlar urganiganim bo'lgandan so'ng ichki ishlarga xabar berilgan. Soyan aka ajratishgandan keyin sira salpa qilib olishdi ko'pchilik. Ular hammani qo'rqitib olgan. Nechta kishi chaqirgan? 10 kishi, 15 kishi chaqirdi. Birinchi borganimizda 7 kishi chaqirishdi. Yetish o'zimiz turib bizdi. Chiqdi-da, o'sha xuddan olib chiqib ketishdi tarafdan keyin. Urush natijasida tan jarohati olgan. Bola birinchi tan jarohati olgandan keyin shoshilinch tez tibbiy yordamga murojaat qilyapti. Ular xalqimizda toyligida tuyog'i singan ot ko'pkariga yaramas degan gap bor. Bu yoshligida yomon yo'llarga kirib, yomonlar bilan do'stlashib, noma'qul ishlar qilib, urushib, janjallashib, yoqalashib, biror joyini shikastlab olgan bola umrbod nogiron bo'lib, biron bir ishga yaramay qoladi. Yoshlikda yomon yo'lga kirib, qamalib, nomi bulg'angan odam el yurt ichida umrbod yuzi qora bo'lib yuradi. Hamma undan nafratlanadi, jirkanadi, o'zini olib qochadi. Biror yaxshi so'z va yaxshilikni ravo ko'rmaydi. Natijada u yakkamoxov bo'lib, xor zorlikda kun kechirib, dunyodan o'tib ketadi deganidir. O'g'lim o'sha xuptonga kirib ketyapti turib, gap nima qilishib chaqirishgan. Nechta kishi chaqirgan? 10 kishi, 15 kishi chaqirdi. Birinchi borganimizda 7 kishi chaqirishdi. Yetish o'zimiz turib bizdi. Chiqdi-da, o'sha xuddan nom chiqib ketishdi tarafdan keyin. Masjiddanmi? Masjiddan nom chiqib ketishdi. Keyin bordi, bitta o'zim bordim boshida. Borganimizda ichkan mahallaga totib kirib ketishdi. Endi chaqirishib. Borsa, yakamaga qo'yib beramiz dedi. Ha, bo'pti dedim. Keyin urush boshlab yuborishdi. Bitta urgandan keyin tayimga bosib olgandan keyin uni keyin bitta Abdulatov degan bola qornimga tepdi. Tepgandan keyin sirasi ajratib qo'yishdi. Solgandan keyin ajratishgandan keyin sirasi salpa qilib yuborishdi ko'pchilik. Hozir nay qorong'ilik uchun ikki kishi ushlab berdi. Ushlab berganlar bilmadim. O'shani qorong'ida tanimagan uchun urgan bildim. Hadik Karim degani bor edi. Kamron degani o'shanisi kaslet turdi tishimga. Kaslet turdi. Qo'lida unaqalari ham bor ekan-tali, shug'ullangan. Menda tayyorgarlik ko'rganmi, singan endi. Qachonlar ketibdi ichida. Endi ichini ko'rdingizmi qo'lida? Ha, qo'lida taqib olgandi, qattiq jism bilan urdi. Ha, ichki ishlarga yozdilaringmi? Yozdik. Bo'ldi. Endi ular ham ish ko'rishyapti. Endi hozircha jim-jim uvollar yuribdi. Chora ko'ramiz deya men aytdim, men o'sha uchastkaviyga aytdim. Shunaqa bugun ko'ring bolamni holatini dedi. Desam, "A men sizga doktormanmi?" dedi. Doktor bassiz holatini bir ko'ring dedim. Keyin ishonadi hamma desam, "Borgan joyinga boraver" dedi. Keyin yig'lab o'shitdi, "Nima qildin?" Yig'lab nima telefon qilib, "Bo'pti, borgan joyimga boraman" desam, yana keyin ukam telefon qildi. "Hammi bir ko'rib qo'ying" dedi. Endi 3-chi kun edi u. Desa, "Doktorlar tuzatursa men nima" dedi. "Doktorman unga" dedi. "Men qiladigan ishimni qilaman. Yotib turursin" dedi. Mana bugun 7-chi kun. Nimadan boshladi bu razvodkada? U o'zi azaldan unaqa urushaman deb yurgan ekan. Oldin urib qo'ydim maktab paytida. Uni keyin gijgijlashib, shu boladan ham qo'rqasanmi deb yurishgan ekan, eshitishim bo'yicha o'rtoqlarim aytib berdi. Shunaqa qilib har ko'rganda men mana shu boladan qo'rqasanmi degan ekan, telefon nomerimni so'rab yurgan ekan o'zi. Keyin men telefon nomerini topib telefon qildim. Keyin urushga chaqirdi o'zi. Siz qildingiz bunga? Ha, keyin men telefon nomerimni so'ragan ekan, "Men mashinaga qilib bir bola deb qo'y" dedi. "Keyin urushaman" dedi u. "Men ro'zadan keyin urushamiz" dedim. "Hozir urushmoqchi bo'lsang" dedi. "Yo'q, bugun kechpech chiqasan" dedi. "Yo'q, men ro'zadan keyin chiqaman" desam, "Bugun kechpech chiqasan, keramiz. Chiqmasang o'zingga qara" deb tahdid qilishdi. O'shanda chiqdim keyin, iloji yo'qligidan.
Başka bir şey. Sökünge. Ha, kim uruş var işte, hamma sapan. Ondan bu adavat bu kiler de znaşı, doğru mu? Ha, unge, menge emez. Ya bu bir masada. Kimi uzun sonra koygenedim o şende uruşu. Başka gezden de bak, ne ki uruş oldu izin böyle? O, mektep ayda da, ne kadar. O, ciddi bez ağrı. Bez ağrı alıptı. Ne kadar, ükem gibi uruyordu, ükem duruyordu. Ükem dururken de kimi uruyordu. O şende ne kadar. Kim o adam bollar uzu? Kim o bollar? Kanka bollar bunlar. Ayn jas. Biz orada her gün uruşardı kanalı boyda. Kunda keçe ne aldın günü ham uruşuşdu hammasi. Kunda oşalar janjal qiladi. Oşa günü ham uruş boldi. Nencha qarşı uruşdi. Ha, har kuni janjal bo'ladi. Ittasiga ham yana men bilan emas, boshqalar bilan chinniga odam to'plashadilar fonda. Hamma ko'pchilik odamni yig'oradi 100 tagacha. 100 tagacha odam. Ha, tali kuni ham kanal bo'lgan naval odam to'plab olib urush qayrog'och bilan urushdi bo'pti. Talpaga talpa. Ha, talpaga talpa chaqirishdi. Ular o'zi yakka-mayka chaqirib, keyin talpa qo'yib yuborishadi. Har doim. Endi o'shanga chora ko'rishlikni so'raymiz-da endi. Bozor kuni kechib telefon qilib chaqirishdi bizni. Keyin Muhammad Amin bordi. Asad bilan urushib ketdi. Asad keyin urush ketdi, talpa qo'yib yuborishdi hammamizni. Muhammad Amin talpa qo'yib yuborishdi. Keyin biz 6 kishi edik, xolos ular ko'pchilik edi. Ajratyapmiz, uzoqdan kelib solishdi. Keyin Muhammad Amin de 2 kishi ushlab turdi. Keyin bittasi kelib tishiga soldi. Tishiga soluvdi, keyin qonab ketdi, keyin olib ketdi. Arqamizdan kelib, arqamizdan quylab yuborishdi ular bizni. Keyin qochdi ularda biz. Kim o'zi bo'ldilar? Asad. Asad Bey, Abdulatif, Kamron. Elbek. Nechta ishlar bo'ladi? Ular hammani qo'qib qo'ygan. Ay, odami ko'p. Qanaqa odam? Ali. Cho'chitib qo'yishga odam, talpa qilib oldi. Talpa qilib, talpa qilib, cho'chitib qo'yishga ali misol. Sizlar ham qo'qasizlarmi? Biz ham qo'qamiz. Elbek. Boshliqlar Elbekmi ular? Ha. Hamma narsadan talba qilib yurishadimi? Siz chiqib qo'qasizmi ulardan? Ha, men o'sha kuni qandoshimni deb o'sha qilib boruvdim. O'zlar tanimayman men. Ismlarim bilaman mana. Abdulhakim degan bola ham bor. Sizlarga tashadimi? Yo'q, bizga tashlashgan yo'q. Muhammad Aminni o'rab olib talba qilib yuborishdi. Bizdan boshqa odamlar ham huquqi. Sizlardan boshqa odamlar ham huquqi. Akbar Ali Muhammad Amin bizga 25 aprel kuni murojaat qilyapti. U bola o'sha tanish odamlar urush natijasida tan jarohati olgan. Bola birinchi tan jarohati olgandan keyin shoshilinch tez tibbiy yordamga murojaat qilyapti. Ular tomonidan ko'rildi hamda poliklinikaga yo'llanma asosida kirgizyapti. Bemor poliklinikadan tekshiruvlardan o'tgandan so'ng rejali xirurgiya bo'limiga kelib yotdi. Bemorda o'sha kelgandagi holati, bemorda o'sha bosh miyaga o'sha tan jarohati yetkazilganligi hamda qorin sohasiga tan jarohati yetkazganligi bilan bemor bizga murojaat qilyapti. Bemorni ko'rib yotkizildi hamda mutaxassislar chaqiruv belgilandi. Mutaxassislar tomonidan ko'rilganda, o'sha nevropatolog tomonidan ko'rilganda bosh miya chayqalishi bo'lyapti. Tanish odamlar urgandagi aniq bo'lgan, shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limida birinchi yordam ko'rsatilgan hamda bemorni tanish odamlar urgandagi aniq bo'lgandan so'ng ichki ishlarga xabar berilgan. Ichki ishlar tomonidan chiqib bemor holati o'rganildi. Ekspertiza tekshiruvlaridan bemor o'tdi. Lor vrach tomonidan ko'rilganda, o'sha chap quloq nog'ora pardasining yirtilishi tashxisi qo'yilyapti. Endi bolada epigastral sohada og'riq bo'lganligi sababli uni UZI tekshiruvlar qilindi. UZI tekshiruvlarida hech qanday patologik o'zgarish aniqlanmadi. Keyin qo'shimcha bu bolaga FGDS tekshiruv qilinganda FGDS tekshiruvida yuzaki gastrit tashxisi qo'yildi. Bemor o'sha mutaxassislar tomonidan belgilangan davo muolajalarini olyapti. Hozirda bemorning dinamikada holati nisbatan qoniqarli.